Salam qadrli savdoshlar, bugun biz İngliz tilining 13-14 darsini o'tamiz. Bu ikki dars asosiy so'zlaydig'ini ranglar va ma'lum bir narsaning rangini so'rash. Garchi bu ikki dars bak muhim emasmi, lekin buning ichidagi ranglarningki atilishi va ba'zi grammatikalik nuqtalar va biz cho'qim egallash tegishli. 13-darsning so'zliklari. Birinchi so'zningki birinchi tovush nima ekan? K ekan. Qani qo'shsak ka. Aning nima ekan? L ekan. Lga rni qo'shsak ler, color. Hem bunun urgusu 5'i deyken, şuna 5'ini küçük, ahırını tüveni alımız. Color, color, renk deyin gel. Hem de karsanlar bunu iki xil yazıp koydum, baştakisi. Yani bir u oşukken bu, u oşuğu İngilizce yazılışı. Yani yazılışı Amerika'ya yazılışı ve İngilizce yazılışı okşumaydı. Keyindikisinin yazılışı bolsa, Amerika'ya yazılışı. Yani Amerika'nın yazılışı boyunca yazgan çağda u yok. Şuna kompüter olunu mesela Amerika İngiliz tili ya ki İngiliz tili tanışkan çağda bazı sözlerinin yazılışı kızıl çıkıp alıdı. Bu hata degelik emez. Kompüter Amerika İngiliz tili boyunca boğan çağda keyingisi doğru. İngiliz tili boyunca boğan çağda aldığınqısı doğru. Qayında yazsanlar doğru bo'layverdi. İmtihonlardan to'g'ri qilaverdi. Ma so'zning birinchi tovushi nima ekan? K ekan. K'ga ani qo'shsam ka, ni qo'shsak kam. Kam degan kelish degan gap, kelish. Keyingi so'zning birinchi tovushi nima ekan? A ekan. A'ga p ni qo'shsam up. Aniki nima ekan? Sh ekan. Shning keyingisi nima ekan? T ekan. T'ni qo'shsam ma'ani tiz oldigan atishni biz bugun bo'lgan. T'ni qo'shsak ta, ta. Rni qo'shsam ter. Sizni qo'shsam ters, upstairs. Upstairs. Endi bu yerga urg'u nima degan? She degan. Shunlashqa up deganni to'g'ri qildik emas. Upstairs, upstairs, upstairs. Upstairs degan gap ustingi qavat yoki ikkinchi qavat degan ma'nosi chiqadi, Ma so'zning birinchi tovushi nima ekan? Shga. Ikkinchi tovushi nima ekan? Mga. M'gani qo'shsak ma, rni qo'shsak mart, ni qo'shsak mart, smart. Smart degan gap zirak, ratlik degan ma'nosi chiqadi. Anandan yana bir ma'nosi bor, og'riq. Mana bir yerimizde ağrıp qalsa ağrıq deymiz go, ağrıp ketdi deymiz go, çünki ağrıq degan ma'noni bildirdi. Ko'pincha havolasida zerak, ratlik degan ma'noni bildirdi, Zerak, ratlik degan ma'noni bildirdi. Ana keyingi so'zning birinchi tovushi nima ekan? Ekan, ya'ni bir havo ekan. Havoga ani qo'shsak hat, ni qo'shsak hat. Hat degan gap shapka, shlapa degan ma'noni bildirdi. Eng birinchi ma'nosi shlapa. Shapka degan ma'nosini hat desek bo'ldi. Yani ba'zi vaqt cap deymiz, Hat, shlapa. So'zning birinchi tovushi nima ekan? Shga. Shg'ayni qo'shsak shay, ni qo'shsak shame. Shame degan o'xshash degan gap, o'xshash. Keyingi so'zning birinchi tovushi nima ekan? Ulga. Ulga ni qo'shsak la. Aniki nima ekan? Vga. Uyg'ur tillik v bilan o'xshaydi dedik. Ustin kichish, astin qalbning ustiga taqishdi dedik-ku. Shuni buni cheksiz chiqaritish bo'lmaydi. Love deyish bo'lmaydi. Love. Love. Anki lga i'ni qo'shsak li, lovely. Lovely. Lovely degan suyumlik, umoq, chiroyli degan ma'no chiqadi. Suyumlik, umoq, chiroyli. 10-darsning butkul so'zliklarini o'qilishi. Color, rang, green, yeshil ranglik. Come, kelish. Upstairs, ustingi qavat, yuqori qavat. Smart, zirak, ratlik, og'riq. Hat, shlapa, shame, o'xshash, lovely, suyumlik, umoq, chiroyli narsa. Color, green, come, upstairs, smart, hat, same, lovely. Endi 10-darsning tekstini qarab boqaylik. Tekstni tizlam bir tarjima qilib o'tamiz. What colors your new dress? What colors your new dress? What colors your new dress degan gap? Yani sizning yangi ko'nglingizningki rangi qandoq deb so'rabdi Louis. Anonim debdi, it's green. Bu bo'lsa, yani u bo'lsa yeshil ranglik. Come upstairs and see it. Men buni kendiyan tushundirma, ustiga chiqib buni ko'rib baqing deydi, Anna. Louis debdi, thank you, rahmat deydi. Look. Anna chiqib ko'rsatdi, qarang. Here it is. Here it is degan gap mana, mushu degan gap inglizlar. Here it is. That's nice dress. U ajab chiroyli ko'ngilga. It's very smart. Bak chiroyli ekan bu deydi. My hat's new too. Meningki shlapammu yangi deydi, Anna degan. What color is it? Buning rangi qanday? It's the same color. Bu bo'lsa o'xshash ranglik. It's green too. Bu mu yeshil ranglik. That's a lovely hat. U bak chiroyli shlap ekan.
Endi tekstning tarjimasiga bir-birlab qarab boqaylik. Birinchi jumla nima ekan? What color is your new dress? What color is your new dress? Qarasanglar, sizningki yangi ko'yligingiz qaysi rangda? Unda asl jumla nimati? Sizlarga o'rgatgan bo'yicha men sizlarga o'rgatib kelyapman-ku, asliga qaytarish kerak deb. Sizning yangi ko'yligingiz bo'lsa qizil rangli deganda aytdik. Your new dress is red. Uyg'ur tilida o'qimoqchashdi. Sizning your new dress yangi ko'yligingiz bo'lsa is red. Qizil ranglik degan gapdi-ku. Unda oddiy so'roq jumlaga aylantirishda izni oldiga chiqarib bersak bo'ldi. Nima deyapmiz? Is your new dress red? Sizningki qizil yangi ko'nglingiz qizil rangdimi? Buning oldiga nimani qo'ysak bo'ldi? Alay so'roq so'zlarini qo'ysak bo'ldi. Masalan, qaysi rangda desam-chi, qaysi deganni what bilan ifodalashga bo'ladi. What qaysi degan ma'noni ifodalagan chog'da u aniqlab kelayotgan so'z keyiniga keladi. Shunaqmi? Bu jumla qaysi degan gap nimani aniqlab ko'rsatibdi? Color, rang. Qaysi rang dedik-ku, unda esa rangni keyiniga qo'yib o'tdik. What color? What color is your new dress? What color is your new dress? Sizningki yangi ko'nglingiz qaysi rangda? Endi red qanday bo'lib ketdi? Chip qoldi. Nima uchun chip qoldi? Chunki what color qaysi ranglik bilan taqishib qoldi. What color is your new dress? Red desam nima bo'lgan? Sizning yangi ko'nglingiz qaysi rangda? Qizil rangda degan gap bo'lib qolgan. Shunga what color bilan taqishadigan redni chiqarib olsam nima qolib qolgan? What color is your new dress? Bu yerda men sizga oldingi saytda degandim. Color deganning keyiniga bir pesh qo'yib asni qo'ysak, color isning qisqartirilmasi bo'ladi. Unda esa what colors your new dress? Nima bo'ldi ekan sizningki yangi ko'nglingiz qaysi rangda deganning kelish manbasi shu ekan. Biz buni o'rganib bo'ldik, ha? Ankin debdi, it's green. It's green. Buni bilsizlar, bu bo'lsa, yoki u bo'lsa, yeshil rangda. Green degan yeshil rang degan gapdi-ku. Ankin come upstairs. Come upstairs degan gap ustiga chiqing. Üstün qavatga chiqing and see it, hamda buni ko'ring, uni ko'rib baqing degan gap. Bu qanday olib kelib qolgan deganni men keyin tushuntirma. Buni faqat juring, üstün qavatga chiqib ko'rib baqing degan ma'nosi ekan desam bo'ldi. Thank you. Buni bilsizlar, rahmat sizga. Look, qarang degan gap. Here it is. Here it is degan gap, here it is degan gap. Mana mushu degan ma'noni berdi, ha? That's nice dress. U ajab chiroyli ko'ngillikkan degan gap. That's chiroyli ko'ngillikkan. It's very smart. Bu bag na chiroyliga. Endi bu yerdagi smartning yana bir ma'nosi qisqa, apchil degan ma'nosi chiqdi, ha. Bag chiroyli demay, bu apchil qisqa ekan deb mundaroq demoqchi. Shunga it's very smart degan gap qisqaroq xili. Apchillam ko'ngillikkan bu degan gap, ha. My hat's new too. My hat's new too. My hat meaningki shlapam is bo'lsa new yangi. Too degan nima degan gapdi? Mu degan gap. Meaningki shlapam mu yangi deydi. Bu yerda hatning keyiniga bir pesh qo'yib, üst tarafiga keyiniga asli qo'ysak hat isning qisqartirilmasi bo'ldi. My hat's new too. Meaningki yangi, meaningki nima mu shlapam bo'lsa yangi. What color is it? Asli it's red. Bu bo'lsa it's green. Bu bo'lsa yeshil ranglik. Is it green? Bu bo'lsa yeshil ranglikmi? What color is it? Bu qaysi ranglik degan gap bo'ldi ekan-ku. Buni oldida tushundim. Bu nima ranglik deydi? It's same color. It's the same color. U bo'lsa o'xshash ranglik. It's green too. U mu yeshil ranglik. That's a lovely hat. U bo'lsa bir pek chiroyli shlap ekan deydi. Endi 13-darsga grammatikalik nuqtaga qarab qo'yaylik. Baymi tushuntirib o'tdim. What colors your new dress? What colors your new dress? Sizning yangi ko'nglingiz qaysi rangda? Buning kelish manbasi nima? Sizning yangi ko'nglingiz bo'lsa qizil ranglik deganimda aytdik. Your new dress is red. Sizningki yangi ko'nglingiz bo'lsa qizil ranglik. Your new dress is red. Sizningki yangi ko'nglingiz bo'lsa qizil ranglik. Uyg'ur tilidagi yani jumla tartibi bilan o'xshashgan. Yani your new dress. Sizning yangi ko'nglingiz is bo'lsa red. Qizil ranglik. Redning qizil ranglik degan ma'nosi bor. Qizildan boshqa shunaqa. Shunga red color desang bo'ldi, ya'ni qizil ranglik deb colorni qo'ysang bo'ldi, qo'shmasang shu ma'noni berdi. Undan men sizlarga o'rgatgan bo'yicha, ya'ni oddiy so'roq jumlaga aylantirish faqat be fe'lni, ya'ni kesim fe'lni oldiga chiqarib olsak bo'ldi. Buni kesim fe'li nima ekan? Is ekan. Isni oldiga chiqarib olsak, is your new dress red?
Is your new dress red deganim bo'ldi, ya oddiy so'roq jumla bo'ldi. Asli sizning yangi ko'nglingiz bo'lsa, qizil ranglik degan gapdi ku. Endi bu yerda isni oldiga chiqarib olsak, ya'ni kesim pelni oldiga chiqarib olsak, nima qildik oddiy so'roqqa? Is your new dress red? Ya'ni sizning yangi ko'nglingiz qizil ranglikmi degan gap. Endi buning oldiga nima qo'ysak bo'ldi biz? Alayhi so'roq so'zlarini qo'ysak bo'ldi. Masalan, what, where, why, nada, qayerda, kim, qanday qilib, qancha degandek larni qo'ysak bo'ldi. Lekin bizning bu yerda qo'ydig'imiz nima qaysi ekan? Undan so'ng sizga degandek, agar what, qaysi degan ma'no bergan chog'da u aniqlayotgan narsa dal shuni oqsiga o'tkazib qo'yamiz. Jumlaning boshqa yerlari qanaqa qilmaydi degandim, o'zgarmaydi degandim. Undan so'ng what ni qo'ysak, what, qaysi rang dedim. Rangni oqsiga ilsam, what color is your new dress? Endi bu yerga red ne ketib qoldi. Red bilan what qanday qildi? What color degan gap taqishib qoldi. Shuni uni chiqarib etdik, ha. Undan so'ng buning kelish manbasini uqtinglar. Ya'ni your new dress is red. Is your new dress red? What color is your new dress? Faqat diqqat qilinglar. What qaysi degan ma'noni bergan chog'dilam, qaysi bir narsa degan chog'dilam, undan keyiniga yuz aniqlayotgan ash so'zni ekab qo'yamiz. Agar whatning berilgan ma'nosi nima degan sharoitda uni vaqtda biz uning keyiniga hech narsani ekanmaymiz. Oddiy so'roq jumlaning oldiga oddiy qo'yapli qo'ysak bu alayhi so'roq jumlasiga aylandi, ha. Chunki bu yerda what color, what qaysi degan ma'no, qaysi rangdagi qaysi degan ma'no bergachga shunga color degan oqsiga o'tkazib qo'ydik. Bugungi dars ikkinchi nuqta. Come upstairs and see it. Come upstairs and see it. Üstüge chiqib ko'rib baqing degan gap. Come degan gap, keling degan gap, upstairs degan gap, üstüge keling, ya'ni chiqing deymiz Uyg'ur tilida. Come upstairs and see it. See degan ko'rish degan gap. Nice to see you. Biz buni o'rganib bo'ldik. See degan ko'rish degan gap, üstüge chiqib ko'rib baqing degan gap. And degan gapni bilamiz. And degan amda degan gap. See it degan gap uni ko'rish. Uni ko'rib baqing degan gap. Ondan sonra bir yerde bu mühim bir narsa var. Yani köz aldığımızdaki adamga biz qanday talaffuzda, yani ötünüş, buyruq, yani ündeş talaffuz sözlegen çağda siz manda qıling deyishimizning hojati yo'q. Makilinga deymiz go, siz makiling demaymiz. Köz aldığımız bir adam ba, ani eliyoting deymiz, siz ani eliyoting deb jumaymiz. Yani ingliz tilida o'xshash. Yani nim demekçi degan chaqda köz aldığımızda bir adam ba, u adamga biz nim qilmoqchi? Ötünüş, buyruq yoki undash talaffuzi so'zlamoqchi. Masalan, makila deymiz yoki ani apra deymiz. Bu vaqtda ingliz tilida you deganni qo'shib jumaydi. Ha, you deganni qo'shib, yani sen ani apra, sen man qara demaydi. Yani Uyg'ur tiliga o'xshash man qara deymiz. Köz aldığımızdan bo'lgandan keyin yuni qo'shib jumaydi. Shunlashqada come upstairs, üstüge chiqish degan gap, juring chiqayli üstüge and shit. Uni ko'rib baqing degan gap, ha. Ya'ni buyruq, ötünüş yoki undash shaklda kelgan chaqda bir odam gap qanchag'imizda you degan amsaqing bo'ldi. Uyg'ur tilida o'xshash. Tezroq gap qiling deymiz. Siz tezroq gap qiling demaymiz. Tezroq gap qiling. Menga danga, tell me. Şunaqa siz menga dang demaymiz. Shunga o'xshash, ha. Mushunga diqqat qilsang bo'ldi. Yana bir grammatikalik nuqta, my hats need to. Bu yerda biz bu nuqtani o'rganib bo'lgan, lekin shunday vaqtda yana bir so'zli tili my hats need to. Agar narsalarni bildirgan ismlarning keyiniga usti tarafiga bir pash qo'yib, aslini qo'ysak bu hat is shu narsa bo'lsa deganni qisqartirilmasdi. Shunga hats degan gap nima o'xshash bo'lgan? Hat is bilan tanglashgan. It's the same color. It is ning keyiniga, it ning keyiniga bir pash qo'yib aslini qo'ysak, bu yana it is bu bo'lsa deganning qisqartirilmasi. Tekstni o'qilishga qarab qo'yaylik. Tekstni o'qqancha men qanaqa qilim degandim, aldirmay bir o'qib qo'yma, normal bir o'qib qo'yma, tiz bir o'qib qo'yim degandim, ha. Avval aldirmay bir o'qib qo'ray. 10-darsning teksti. What colors your new dress? It's green. Come upstairs and see it. Thank you. Look, here it is. That's nice dress. It's very smart. My hats need to. What color is it? It's the same color. It's green too. That's a lovely hat. Normal o'qilishi, ha?
What color is your new dress? It's green. Come upstairs and see it. Thank you. Look, here it is. That's a nice dress. It's very smart. My hat's new too. What color is it? It's the same color. It's green too. That's a lovely hat. What color is your new dress? It's green. Come upstairs and see it. Thank you. Look, here it is. That's a nice dress. It's very smart. My hat's new too. What color is it? It's the same color. It's green too. That's a lovely hat. Endi 14-ci dərsinin sözlükləri qarab baxaylı, ha? Birinci sözün birinci davışım ki, k-qa eyni qo'saq k, sini qo'saq case. Case degan çamıdan degan gap, ha? Case degan çamıdan degan gap. İkinci sözün birinci davışım ki, k-qa a-ni qo'saq ka, r-ni qo'saq car. P-qa e-ni qo'saq p, t-ni qo'saq pet. Carpet, ha? Carpet. Bunun urg'isi nima degan 5 degan, shunga 5 ni kuchli qilsizlar, carpet, ha? Carpet. Yani gilem degan gap. Ma sözün birinci davışım ekan, d-ken. D-ga o emas, a emas, h degandim go, da. Da'ga g-ni qo'saq dog, ha? Dog. Dog degan gap, it degan gap, ha? It, dog. 14-ci dərsiniki hamma sözlüklərinin o'qilishi. Case, çamadan. Carpet, gilem. Dog, it. Case, carpet, dog. Endi 14-ci dərsin teksti nima to'g'riliq ekan degan chaqda sizningki palash narsangiz nima ranglik degan tekst ekan, ha? Masalan 20dan 101-ci ekan go, ya'ni sizningki palash narsangiz nima ranglik. Tekstni o'qilishga qarab qo'yaylik. Tekstni o'qigan chaqda men qanaqa qilaman degandim, aldirmay bir o'qib qo'yaman, normal bir o'qib qo'yaman, tiz bir o'qib qo'yaman degandim, ha? Men bu tekstni bir qatim gapirmay, shu bo'yicha mashq qilsam bo'ladi, chunki biz bu o'rganib bo'lgan grammatika, ha? What color is your umbrella? Sizningki kulligingiz nima ranglik? It's black. Bu qora ranglik. What color is your car? Sizning mashinangiz nima ranglik? Qaysi ranglik? It's blue. Bu bo'lsa ko'k ranglik. Şləpiniz qaysi rangda? Mening şləpam qora ko'k ranglik. What color is your dog? Sizninki ishtingiz qaysi rangda? It's brown and white. O alpachaq, ya'ni alchipa deb qo'yamiz. Ya'ni brown and white. Qo'ng'ir ham oq ranglik rangning aralashmasi, ha? Bitim o'qitsam, what color is your umbrella? It's black. What color is your car? It's blue. What color is your shirt? It's white. What color is your coat? It's gray. What color is your case? It's brown. What color is your carpet? It's red. What color is your blouse? It's yellow. What color is your tie? It's orange. What color is your hat? It's gray and black. What color is your dog? It's brown and white. Qadrli savodashlar, bizningki 13-14 darsimiz mishada oyoqlashdi. Bizning topshiriqimiz so'zlikni 10 qatimni ko'chirib yozish, tekstni 2 qatimni ko'chirib yozish, qolgan grammatika, talaffuz mashqlarini biz mashq darsida olib boramiz. Hammanglar xushvaqt bo'linglar. Xayr.